Universal 4 ipli averli, 3 ipli qilib ham ishlasalar ham bo'laveradi. Choklarni ko'rishlar ham mumkin. Ovozlari yumshoq. Choklari. Buni narxi 3 million 200 ming so'm. Dastavkalarimiz bor. Yangi korobkada bor. Buni pingvinimiz 350 ming so'm. Dazmoli. Britexdan to'g'ri chokimiz. Buni narxi 2 million 700 ming so'm. Ishlashlari hamma yo'qlari joy-joyida, choklarni ko'rishlaring mumkin. 12 ta viloyatga ham buni ham dastavka qilib beraveramiz. Xohlasalar korobka holatini, xohlasalar terib chiqarib. Silver Sesh dazmoli 400 ming so'm, to'g'ri chokimiz bu qaychili 3 million 200 ming so'm. Bu chiskali modeli. Ovozlari ham yumshoq. Britexdan rabochi narxi 2,5 million so'm. Ishlashlari ham bu joyida. Jackie brendidan buni 2 million 600 ming so'm. Dastavkalarimiz bor bunga ham. Buning ichidan qo'shimchalari chiqadi. Ishlashlar, ovozlari yumshoq. Juku firmasidan chiskali modelimiz, yangi pachkada. Buning narxi 3 million 300 ming so'm. Original brendlardan. Universal bu oddiygidan, buning narxi 2,5 million so'm. Brus Q5 3 million 800 ming so'm. Yangi pachkada dastavkalarimiz bor. Ermin 4 million 300 ming so'm. Buning narxi Sunser modelimizdagi oddiy chokimiz Prostogidan 2 million 500 ming so'm. Ishlashlariga gap yo'q. Hammasiga afsona garantiyalarni beramiz. Bu James modelimiz 3 million 200 ming so'm. Kimga kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 12 ta viloyatgacha dastavkamiz bor. Vodiy bo'ylab dastavkamiz bepul, jup olganga.